Barcha payg'ambarlar kasb hunar qilganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qo'y boqqanlar, tijoratda mohir bo'lganlar. Xadicha onamiz radhiyallohu anha 40 yoshlarda ekan, Maysara degan qullari bilan 25 yoshlik Muhammadni ijaraga olib, savdosiga, savdogarlikka, moliga Shomga yuborganlar, Busroga karvon bilan. O'sha Maysara borib kelguncha nima alomat ko'rgan bo'lsa, nima baraka ko'rgan bo'lsa, Muhammaddan Xadichaga yetkizgan. Xadicha onamizda muhabbat paydo bo'lgan payg'ambar alayhisolamning barakalaridan. Voy 40 yoshlik ayol 25 lik, 5 yoshlik yigitga sovchi bo'lganlar. Ular uylanishgan. Payg'ambar alayhisolamning ko'z ochib ko'rgan zavjalari, barcha deyarlik farzandlarining onalari, moliyaviy homiylari bo'lgan Xadicha onamiz. Abu Tolib bilan Xadicha bir yilda vafot qilgani uchun o'sha yilni Amul Huzun deyilgan. Payg'ambarimiz uchun mahzunlik yili bo'lgan. Xadicha onamiz haqida payg'ambar alayhisolam aytadilarki, "Inni qad ruziqtu bi hubbiha." Men uning muhabbati bilan rizqlangan edim deganlar.